Birovni haqqini yegan shunday bo'ladi o'zi. Bega yaxshimisan? Qani, yaxshi. Erkin Cho'katanchi? O, biz do'xidan-ku, o'tinni hidi. Polli qishloq shu do'xidan sepay endi. Bahorgacha. Sizda o'tinni hidi yo'q, gazmami deyman. O'tin tugadi. Ketdik Ergash aka magaziniga. Eshitmading? Nima bo'ldi? Magazin yonib ketdi-ku. Yo'q, zo'r bo'pti. Yes. Biron magazin yonyapti, yesdimi? Qarz daftarim yonganda. Uyda ekan qarz daftar. Ha, unda yomon bo'pti. Ha, Realchi? Mbappe nima qildi? Ya rasvo qildim o'sha. Mbappeni olib sizlar ikki marta xursand bo'lasizlar. Nimaga? Birinchisi olganda, ikkinchisi sotganda. Eshitdinglarmi? Sinfdoshimiz Nargiz yana yerdan qaytibdi. Ye, nima bola, u yerdan qaytishdi, hobbi qilib oldimi? Eshitdinglar, Munisa Rizayeva tug'ibdi. Nima qilibdi? Bolasini sochi bor ekan. Bular nima demoqchisan? Bolasini sochi bor ekan demoqchiman. E. Mana Nodir. Televizor masterda o'g'li. Ha. 10 million oylikka ishlayapti ekan. 10 million kam. Вообще kam. Kam, qara, mana 10 million. Ha. 3 million ro'zg'orga ketsa. Ha. 1 million светga, 1 million o'tin oladi. Ha. Kam. O'tinni birinchisi ana jo'ra. Ha, mana o'tin oladi. Ha, qara. 5 million qoldimi? 2 million столовойga. To'g'rimi? 1 million kiyinishga. 2 million qoldi. Ha, kam 2 million. Kam. Ishlamaymiz, ha? Darsdan qochib kelamiz eslaringda. O'sha payt darsdan qochmaganimiz ana shunday yurmaydik, darmetga o'xshab. Men tezroq uyga borishim kerak edi. Nimaga? Dadam to'yga boraman deyapti, choponni olib boray. Ha, bor, bor, bor. Yana ham choponni kiyib yurmasin.